Assalomu alaykum. Mana tana qismiga keldik. 22 qator oyoq qismida ko'tarilib, sinchfon bilan to'ldirganimizdan keyin endi xohlagan rangli ipiklarni, chunki bu ichida qolib ketadi, shurchikchasi bo'ladi. Ipiklarni to'qishingiz mumkin. Oq to'qisangiz ham bo'ladi, oqda. Menda oq ipim, bunga mos ipim yo'q ekan. Ichida ko'rinmaydi, qimmat iplarimdan foydalanmadim. Oxirgi petlam chiqib ketdi. Boshqa rangli ipimni ulab olaman mana. Boshqa rangli ipimni ulab olaman. Bu joygacha 9 ta. Bu joygacha 9 ta bizniki to'qib kelaman. Mana. 1 2 3 4 5 9 ta to'qib olamiz. 9 ta bizniki to'qib kelganimdan keyin o'rtasida bo'lish kerak mana oyog'ining o'rtasi ichki tomonda. 5 ta bizniki to'lamiz. 2 3 4 5. Qaysi oyog'ingizdan boshlash farqi yo'q. Ikkalasi ham bir xil baribir. Endi ikkinchi oyog'imizni olamiz. Mana ikkinchi oyog'imizni mana ulagan joyimiz, oxirgi tugatgan joyimiz bor-ku. O'shani mana mana bu zanjirmas, o'shani tegidagi zanjirga ketsizga kiramiz. Kiramiz 1. Endi 18 ta bizniki to'qiymiz mana. Aylantirib, xuddi zanjir olgan joyimizga mana aylantirib, mana zanjir olgan joyimizga qaytamiz. Shunda bizda 18 ta bizniki bo'lish kerak. Mana 18 ta bizniki to'qib keldim. Endi bu zanjirdan mana 5 ta zanjir olganimizdan o'rtasiga mana o'rtasiga kiramiz. 1 5 ta zanjir olamiz. 2 3 4 5 ta oxirgisi bu. Endi bu oyog'idan ham bunaqasiga aylanib chiqamiz. Mana bunisiga kirganiga kirmaymiz bu yoqdan. Bu oyog'ida ham 18 ta bizniki bo'lish kerak. 18 ta bizniki to'qib chiqamiz. Mana 18 ta bizniki to'qib keldim, aylantirib, endi bu tomonini, endi bu tomondan bizniki to'gandik 5 ta, endi bu tomonidan 5 ta bizniki olamiz. Uch, to'rt, beshta. Mana beshta to'qidim. Endi qatorimizni belgilab olamiz boshqa rangli ipimizda. Birinchi qatorimizni tugatdik. Endi qaraymiz. Mana mana betigacha to'qib kelamiz biznikida. U yerda mana betgacha. Unda 8 ta biznikni to'qib kelamiz. 8 ta biznikni to'qiymiz. 8 ta biznikni to'qidim. Bitta ko'paytirish qilib olaman. Bitta ko'paytirish qildim. Endi 23 ta biznikni to'qiyman. 23 ta biznikni mana bunaqasiga aylanib, mana 5 ta zanjirdan ham o'tib, mana betga kelamiz. Mana bunaqa joyga kelamiz. 23 ta bizniki to'qiymiz. Mana 23 ta bizniki to'qidim. Yana bitta ko'paytirish qilib olaman. Mana mana betda bitta ko'paytirish qilib olaman. Endi qatorim oxirigacha. Mana bu. Mana belgilagan joyimizgacha
13-da biznikiga to'qib boramiz. Mana 13-da biznikiga to'qib keldim. İpimi keyin qatorini belgilab olaman. Qaranglar, keyingi qatorimizdan biz 2-chi qatorni tugatdik hozir. 3-chi qatorimizdan 17-chi qatorgacha hech qanaqa qisqartirish, ko'paytirishsiz 48 biznaketdan har bir qatorimizda 48 tadan biznaketdan 13-chi qatorgacha to'qiymiz. Mana bunaqa joydan sana boramiz uni. 1 2. Hozir 2-chi qatorni tugatdik. Shunaqa qilib sanab 17-chi qatorgacha to'qiymiz. Mana. Bu yerda ko'rsatib bering. Mana bunaqa uzunlikda bo'lishi kerak. Ota shunaqa qilib to'qib kelasizlar. Mana oyoq qismini yaxshilab to'ldirib olinglar. Men to'ldiraman, lekin sizlar boshida to'ldirishingiz kerak edi. Mana bunisini to'ldirib qo'yganman, buni hali to'ldirmadim, videoga olaman deb. Shunaqa qilib to'qib borasizlar. Mana qizlar, 17 qator tepaga qarab biznikiga to'qib keldim 48 tadan. Keyin qo'yning rangli ipimizni ana qarang, kiyim qilmoqchi bo'lsanglar mana qo'lini to'qigan rangli ipimizni qo'lini to'qiganman, pushtidan to'qiganman, endi pushtidan qo'g'irchoqim qo'yning qismini qilaman. Pushti rangli ipimizni ulab oldim. Endi bir qator shu pushti rangli ipimizni 48 ta biznikiga to'qib chiqamiz. Har biriga bittadan qilib aylantirib, bir qator to'qib chiqamiz. Mana bir qator aylantirib chiqdim, qatorimni belgilab oldim. Endi keyingi qatorimda mana orqa betlardan to'qib bir qator aylantirib chiqamiz buni ham. Orqasidan to'qib chiqamiz. İçidən. Mən. Bizgi mənə mən bittəgi zəncirlə kiri bələd. Şuna qılıb bir qator aylantırıb toqıb çıxasılə. Mənə qızla aylantırıb toqıb çıxdım. Orqa tamamıdan endi bunu nəmə qılamız. Bunu mən qoğurcağım mən bu tamamı aylantırıb olib yubka qismini qilamiz. Ko'ynak qismini, pastki qismini qilamiz. 3 ta zanjir olamiz. 1 2 2 ta oloq olaylik boshlanishda. Endi har biriga mana har bir mana men bu yerda yarimta betlaklarimiz bor-ku. Har biriga 2 ta naketli to'qib chiqamiz. 2 tadan naketli ustuncha to'qib chiqamiz har biriga. Aylantirib har biriga 2 tadan naketli ustuncha to'qib chiqamiz. Mana. Xuddi shuna qilib aylantirib chiqasizlar. Mana qizlar, aylantirib har biriga 2 tadan naketli qilib to'qib keldim. Endi buni birlashtiraman. Mana 3 ta ko'targanimiz, 2 ta ko'targanimizni eng tepasiga birlashtiramiz. Yine 3 zanjir olamiz. 1 2 3 Endi bitta naketli, bitta teshikli bitta naketli. Mana keyingisiga 2 ta naketli qilib aylantirib to'qib chiqamiz. Mana 2 ta naketli, bitta naketli, keyingisiga 2 ta naketli. Bittasiga bitta naketli, keyingisiga 2 ta naketli qilib, xuddi shundan qilib aylantirib to'qib chiqamiz. Mana bir qator to'qib keldim. Endi buni birlashtiramiz. Birlashtiramiz. Yana 3 ta zanjir olamiz. 2 3. Endi qaraymiz, tushuntiraman. Endi har biriga bittadan naketli to'qib chiqamiz. Har biriga bittadan naketli to'qib chiqamiz. Keyingi qatorlarimiz ham xuddi shunaqa bo'ladi. Har biriga bittadan naketli to'qib chiqamiz. Yubkaning uzunligi mana yubkaning uzunligi xohishingizga qarab qayerdan xohlasangiz shuncha qilib naketli to'qib chiqasizlar. Har bir qatoringizga xohlasangiz deyiga har xil gullik choklar yoki qanaqadir boshqacha rang ozgina qilsangiz ham bo'ladi. Boshqacha rang qilmoqchi bo'lsanglar, ozgina tiyiga biznikiga qilib to'qinglar. Akkuratniroq chiqadi mana. Pushtdan to'qib keldinglarmi? Oq qilmoqchisizlar.
bir qator yoki ikki qator biznikida o'qinglar, keyin yana nakidli davom ettirasizlar. Shunda chiroyli chiqadi. Bu joyini men keyin o'qiyman, nakidli polni o'qiyman, yubkasini ipimni uzaman, tushunmoqdinglar. Har bir qatorimizda nakidli ketadi. Ipimni uzaman. Mana orqasidan boshlagan joyim bor-ku. Qaniydi. Mana. Men bu yerdan boshlab ipimni ovlaman. Sal kichkinaroq qoldiray. Ipim oval bo'lmasin. Bitta zanjir olamiz. Bitta yana shu teshikka kiramiz. Bitta zanjir oldim, bitta shu teshikka kirdim. Tortib qo'ydim. Endi qaraymiz. Qatorimni belgilab olay. Qatorimni belgilab oldim. Bu yog'iga bu 20-chi qatorni o'qiyamiz hozir biz. Biznikni o'qib chiqamiz. 48-ta biznikni o'qiymiz. Mana 20-chi qatordan mana mana bu yerga kelganda mana bu yerda 48 bo'ladi-ku mana bu yerga. Buni ustidan to'qib ketamiz. Qatorimizni belgilaymiz-da, mana zanjir olgan joyimiz bor-ku, o'shani ustidan qilib to'qib ketamiz. Yaxshilab bilintirmasdan qattiq qilib tortib to'qiymiz, shuni tekshi bo'lib qolmasin. 20-chi qator bu, 20-chi qatordan 25-chi qatorgacha hech qanaqa ko'paytirish, qisqartirishsiz to'qiysizlar. Orada sintifon bilan to'ldirib ketasizlar. Mana qizlar, 25-chi qatorgacha to'qib keldim. Har bir qatorimni 48-tadan biznik et bo'ldi. Men bu kiyim ko'ynichasini keyin davom ettiraman. Birinchi tepa qismini to'qib olay. Endi qaranglar. Bu yog'ini bu yog'i oson. 26-chi qatorimizda 2 ta qisqartirish qilamiz. 2 ta mana bunda ezib olamiz. 2 ta yonidan bittadan qisqartirish qilamiz. Bu yerda bitta qisqartirish qilamiz, bu yerda bitta qisqartirish qilamiz. Men kecham kelganda ketsizlar sonini sanamasanglar ham bo'ladi. Obshiy naketsiz sonini sanashingiz kerak. Mana 48 ta bo'ldimi? Har bir qatorimizni 2 tadan qisqartirganimizda, bundan keyingi qatorda 46 ta, undan keyingisida 44 ta, 42 ta, 40 ta shunaqa qilib 30 ta naketsiz qolguncha, 30 ta naketsiz bo'lguncha to'qib boramiz. Har bir qatorimizda 2 tadan chekkasidan qisqartirib 26-chi qator keldikmi? 26-chi qatorda 2 ta 27, 28. Bo'lni 34-chi qatorgacha 2 tadan qisqartirib boramiz. Buni o'zingizlar to'qiysizlar, qiyin emas. Har bir qatoringizda 2 tadan qisqartirish, mana chekkasidan bitta qisqartirasizlar. Bu yerdan bitta qisqartirib, mana men kecham hozir to'qib kelaman-da, keyin bitta qisqartirish ko'rsatib beraman sizlarga. Hozir o'sha kecham biznikni to'qib kelaman. Mana to'qib keldim. Mana men bu yerga ham to'qib keldim. Endi bu yerda bitta qisqartirish qilamiz. Bitta qisqartirish qildim. Endi bu tomonga qarab to'qib borib, mana men bu yerda bitta qisqartirish qilaman, keyin oxirgi qatorgacha ham to'qib qo'yaman. Shunaqa qilib, tushundinglar, qanaqa to'qish bu 26-chi qator. Sizlar 34-chi qatorgacha har bir qatoringizda 2 tadan qisqartirish chekkasidan qilib keyin naketsiz ustunchalar sonini ham sanab ketasizlar. Biznikni sanab ketasizlar. Har bir qatoringizda shunda 2 tadan kam bo'lishi kerak, 2 tadan qisqartirish kerak. Xohlasangiz sxema qilib yozib olasizlar. Xohlasangiz men o'zim yozmaganim, tushunarli qilib yozganimni sizlarga rasmga olib tashib beraman. Xuddi shunaqa qilib 34-chi qatorgacha to'qiymiz. Keyin biz 35-chi qatorda sizlar bilan ko'rishamiz. Mana 34-chi qatori tugatdim. 30 ta biznik et qoldi. Endi 35-chi qatorimizda qo'l qismiga keldik. 8 ta biznik et o'qib olamiz. 8 ta. 1 3
qisdi. Endi qo'lini. Qo'lini mana mamlaqa joyi oldiga qarab turish kerak. To'g'rilab olamiz, to'g'ri qilib mana chizig'ini. Endi turtdi, bizni ketdi, buddan olamiz. Oldiga qarab turish kerakmi? Unaqamiz. Shu yerda men bitta hisoblab olamiz. 4 ta bizni ketdi. 1 2 3 4. Mana boshlayapti. Mana shu oxirgisidan boshlaymiz. Mana biring, mana tugatganimizdan boshlaymiz unda. Qanaqa qilamiz? Mana tugatgan joyimiz bor-ku. O'shani tigiga kiramiz. Shuni o'ziga emas. O'shani tigiga. Chunki bu cho'zilib ketadi hozir unga kirsak. Mana. Bitta bunga qo'ldan, bitta tana qismiga kiramiz. Tana qismiga kirdim. Buni tortib olamiz. Bir, to'rtta to'qib olishimiz kerak shuni qilib. Mana bunga kiramiz, ikkinchisiga yonidagiga, orqadagiga kiramiz. Mana. Yonidagiga yoqaga kirdik 2. Keyingisi yoniga kiramiz. Ni orqasidagiga kiramiz. 3. Mana yonidagiga kiramiz. Orqadagiga kiramiz mana. 4 ta. 4 ta to'qib oldim. Endi men bitgacha 11 ta bizniki to'qib kelamiz mana. Yonidan boshlab. 11 ta 1 2 sanaymiz 11 ta bo'lishi kerak. 11 ta to'qib keldim. Endi ikkinchi qo'lini olamiz. Ikkinchi qo'lini ham xuddi shu mana barmoqchasi oldi tomonga qarab turish kerak. Bundan ham 4 ta bizni ket to'qib olamiz. Bundan. Momentdan boshlab sanaymiz. Bir. Keyingisiga. 2. Bitta qo'ldan bitta tanadan olaman. 3. 4 ta bo'ldi. 4 ta bo'ldi. Oxirida 3 ta bizni ket qoldi. Bizni ketdi to'qib olamiz. 1 2 3 Endi qatorimiz belgilab olamiz. Bir qator hech qanaqa qisqartirish, ko'paytirishsiz aylantirib to'qib chiqamiz. Masalan, qo'lidan qanaqa o'tish kerakligini ko'rsatib beraman. Qolgan qo'llaridan o'zingizlar o'tasiz. Kirdim. Oxirgisi edi mana endi bu tomondan. Mana. Bunisidan 1 2 14 ta to'qiymiz qo'lida. 3 Chunki 18 ta edi qo'l qismimiz, to'g'rimi? Qo'limizning ichida edi. 12 ta ekan. 8 ta to'qiymiz mana shunda. Nechta bor? 4 5 6 7 ta
Bitti ben bitten koyma hata kırıp. Sakızda dokuyurken biz kolada. Nasıl tanışım gerek? Ber. İki. Üç. Dur. Beş. Altı. Yedi. Bir sakızda. Sakızda bir zeket dokup geldim. Şimdi. Bu tamamıdan. Oldu kısmıdan. Bana ben bit geçeceğim. 10 bitti. Biz neket dokuyayım sıfırlasıyla. 10 bitti. Biz neket doku olalımız. Bana 10 bitti. Biz neket dokudum. Yine kol kısmıdan. Yine sakızda biz neket dokuyayım. İkinci kol kısmıdan. 1 2 3 sakızda toku olamız. Yaş kurum yaptım anne. Ana sakızda koludan tokup geldim. Ahire tamam mamlaka joyda. 3 dakika oldu. Bezneke dönüyor. 3'te bezneke tokup koydum. Şimdi keyingi katorumuz. Kolunu aldı geçem. Ana bitta petle koyunca tokup kelamız. 7'te bezneke tokuyumuz. 2 7'te tokup geldim. Şimdi bana bitti kaldı, ben bitti. Bitti sana olamaz. 7'de dokup geldim. Şimdi kız kardeş kılamız kolu bulan. Tanasını orası ge. Bitti tanasından, bitti koludan bitti oldum. Birleştirdim, kız kardeş kıldım. Şimdi bir oğdayım, kolu dayım 7'de bir sneket kaldı. Dayım 7'de bir sneket doku olamaz. 3 4 5 6'da da kovalamız 6 yine şu çayda kıskartış kılamız bitti kolu da olamız bitti tane kısmı da olup gelesini birge birleştirip dokuyumuz bitti kıskartış kıldım şimdi oldu kısmı da bitti ben bitti koyunca doku varamız 2 3 4 5 6 7 8 8 buldum. Bana bitti kaldı. Bitti tanesinden. Bitti koludan havalamız. Aldım. Şimdi kol kısmından 6'da biz neket dokuyumuz. 2 2 3 4 5 bitti ben bitti kız kardeşim gereği de bitti bir kusurlu var mı? Bitti bu yada. Bitti. Şimdi koludan olamaz. Şimdi bu zamanda 7'de koluş gereği de 1 2 3 4 5 6 7'de kaldı bana. Bittesi kaldı. Bittesi gideyim adam. Şimdi bu dayım kız kardeş kılamız. Bitti yengiden. Bitti. Tanasından olamız. Yukarıda iki de biz neket kaldı. Bir. İki. İki. Şimdi yine katorum belgeli olamam. Yine kıskartırış kılamız. Bir. 2 3 4 5
6. Bitta bu yoqda qoldi. Mana. Bitta 6 ta biznaketdan keyin yana qisqartirish qilaman bitta. Mana. Bu yoqiga to'qiymiz endi 1. 2. 3. 4. 5. 5 ta biznaket qildim. Bitta qisqartirish qo'lim. Endi bu yoqiga to'qiymiz. 1 2 3 4 5 6 7 ta biznaket qildim. Bu yoqiga ham bitta qisqartirish qo'lim. Qismidan to'qiymiz. 1 2 3 3 4 5-ta biznaket bu qo'lidan, keyin bitta qisqartirish qo'lamiz. Bitta qisqartirish qildim. Oxirida bitta biznaket qoldi. Bitta biznaket qoldi, keyingi qatorimizni belgilab oldim. Keyingi qatorimizda ham qisqartirish qilamiz, xuddi shunday qilib. 1 2 3 4 5 5'te biznaket bitta qisqartirish qoldi. 1 2 3 4 5'te qisqartirish qilamiz. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, oltita bitta qisqartirish qilamiz. Bir, ikki, uch, to'rt, bitta qisqartirish qo'lamiz. Endi qatorimiz mamti biznaket sonini sanaymiz. 20 ta biznaket bo'lishi kerak. 26 ta biznaket bo'lishi kerak ekan. Sanaymiz. Menda 24 ta chiqdi, nimagadir to'g'ri chiqmadi, mayli. Endi buni ichini yaxshilab sintifon bilan zich qilib to'ldirib olamiz. Mana mana bunday yelka joylari bilan yaxshilab to'ldirib olinglar. Undan keyin qatorda solish qiyin bo'ladi. Mana 26 ta degandim, menda 24 ta chiqdi. Endi ichini sintifon bilan to'ldirdim mana yaxshilab. Mana betlarini ham biz qattiq to'ldirib qo'ymaymiz qo'lini. Qachoq qizga o'xshatib. Endi 2 ta biznaket bitta qisqartirish qilib qatorimiz oxirigacha ham shuna qilib olamiz. 2 bitta qisqartirish mana. Yana 1 2 bitta qisqartirish qatorimiz oxirigacha xuddi shunday qilib 2 ta biznaket bitta qisqartirish qilamiz.
to'qib keldim. Qatorimda 18 ta biznikit qoldi. Agar sizlarda 20 ta biznikit qolgan bo'lsa, yana bir qator to'qib, ikkita chekkasidan qisqartirib yuborasizlar. Mana endi men oq rangli ipimni ulab olaman. Oq rang deyman, tana rangli ipim. Petlamiz orqa tomonidan bir qator aylantirib chiqamiz 18 ta biznikitda. 2 3 aylantirib chiqamiz bir qator. Mana bir qator to'qib chiqdim. Endi keyingi qatorimda endi petlamizga kiramiz mana. Oddiy to'qiymiz. Har biriga bittadan kirib, har bir qatorimizda 18 ta biznikit to'qiymiz. 5 qator xuddi shunaqa to'qiymiz. Mana bu birinchi qatorimiz, yana 4 ta xuddi shunaqa to'qiymiz. Shunaqa to'qib olasizlar, sinfonni to'ldirib olasizlar mana bunaqa joyiga. Mana qizlar, 5 qator to'qib keldim. Mana ipimni uzun qilibroq kesib oldim. Bo'yinni tikish uchun. Endi tomonidagi yoqa qismini to'qiymiz. Mana orqa tomonidan, orqadan qildim. Oq ipimizni ulab olamiz. Mana oq ipimni ulab oldim. Mana ulab oldim. Endi 3 ta zanjir ko'taram. 2 ta zanjir olamiz. 2 ta oldim. Har biriga mana shu zanjir olganimizga bitta naketli kiramiz. Naketli kirdim. Keyingisiga ikkita naketli, har biriga ikkitadan naketli kirib chiqamiz. Xuddi yubka qismida birinchi qatorida qilgandek, har biriga ikkitadan aylantirib kirib chiqamiz. Ayman ko'rinmayapti. Mana har biriga aylantirib ikkitadan naketli kirib chiqasizlar. Mana aylantirib to'qib keldim. Ikkita zanjir ko'targanimizga birlashtirib olamiz. Birlashtirib oldim. 1 2 3 ta zanjir oldim. Mana birlashtirganimdan keyin 3 ta zanjir oldim. Naketli qilamiz endi. 1 2 3 1 2 3 3-uncisiga kiramiz. Naketli kiramiz. 4 ta zanjir olamiz. 2 3 4 yana shunga kiramiz. Kirdim. Endi naketli olamiz. 1 2 3 naketli qilamiz. Yana 4 ta zanjir olamiz. 2 3 4 yana shu naketlining ichiga kiramiz. Kirganimizga. Kirganimga kiraman.
2 3 4 4 da mastı indi 3 de təşəbbədə itkinci isimlə çıxı. Üçüncü qramızdır. Nəqidlik. Üçüncü qramız. 1, 2, 3. 3. İndi 4 da zəncər. 2, 3, 4. Nəqidlik mənə. Mənim nəqidliyimiz ki qramız. Yenə nəqidlik. 1, 2, 3. Yine 4 da zancar olamaz. 3, 4. Yine şimdi kıramaz bana. O da şuna kılıp, katorumuzu aylandırıp, tokup çıkasıyla. Bana. Ahırgesine geldim. Nakitli. 1, 2, 3. 4 da biz nakit. Zancar 2, 3, 4 zancar İman Mamlıqa cöyge Birleştirəmiz Birleştirdim Mən İndi bitti zancar olamaz Bu stobik qılamız, yarım tane gedli. Qıramız, qılamız, üçtəsini birləşdirəmiz, bitti. İndi nə gedli qılamız, durdu. İki. Üç. Durdu, mənə. Yenə bu stobik qılamız, bitti. Yarım tane ketli şimdi. Çelasını birleştirelimiz. İman hemen bitki. Biz ne ket? Kırı olalımız. Yine bu stobik. Bana. Şurasını buna kavramız. Dur tane ketli. Bir. İki. Üç. Yine pul stobik. Pul stobik yine mamlıqı cöyge biz ne get. Qatarımız oğur geçem. O düşünen kılıp qaytarıp çıxamız. Mene tokup geldim oğur ada. Mən bitten sədini içini birleştirip qoyamız. Bitti zancır olup. İpimizi kesip. İçige bekit varamız. Mən şun bilan bizdə tənə qısmımız dəyər. Mən bir təki sinfon yaxşılab salamam. Xoxləsəylə bunu saçı dəzmalı da yaxşılab qovarış ilə mümkün şündə yotad. Mən. Yəb qısmını xoz qılamam. Mən qızlı xoz sizləki qovarçağı kiyimçəsini mən mən dəxib preprey cəyin kürstəmə. Bunu üçümüz ki, Kichkaroq ip kerak bo'ladi. Men kristal ipni oldim. Orqa tomonidan boshlaymiz mana. Ipimizni uzgan joyimizdan yubka qismini 10 qator to'qidim mana. Birinchi qatordan boshlab mana sanaymiz. Hozir 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta. 11 ta ekan birinchi qatordan boshlab. 11 qator to'qidim. Sizlar xohlagan uzunlikda to'qishingiz mumkin. Mana. Oq ipimizni ulab olamiz. Yonidagi bitta nakit sikirib olamiz ipimiz chiqib ketmasligi uchun. Endi qaraymiz 4 ta. Biz nakit. Tiyib ketdim. 3
bizniket, to'rtta zanjir deganim bizniket debmi? Bitta bizniket. Mana biz mana ikkala petlaga emasda yarimta orqadagi petla bor-ku, o'shani kiramiz. To'rtta bizniket, 2 3 4ta. Yi mana kiramiz. 1 2 3 4 har biriga kirib chiqamiz. Har bir petlamizga 4 tadan zanjir kirib chiqamiz. 2 3 4 ta. Mana aylantirib to'qib kelib, mana mana bu yerda to'xtatib, birlashtirib, ipini boylab, ichkariga ipini bekitib boramiz mana. Shunaqa osongina bir-biriga chiroyli chiqadi. Qilib ko'ringlar. Assalomu alaykum qizlar, hozir men sizlarga bo'yin qismini bo'yin qismini uzr ulash qismini ko'rsataman. Uchun bizga nina kerak bo'ladi. Mana nina kerak bo'ladi. Qo'lchoqimni yorib qo'yib olay. Keyin har xil ruchkani yoki flomaster idish kerak bo'ladi buni. Idish kerak bo'ladi. Qo'g'irchog'imizni bosh qismida mana menga orasini o'rtasini yaxshilab ochib olamiz. Qo'g'irchog'imiz boshiga bu kirish uchun yaxshilab o'rtasini ochib olamiz. Endi mana ichini ko'raylik. Bu tomonga ham kirish uchun bu tomonni ham ochib olishimiz kerak edi. İçide pastası bulmazsan neyken rüçkanı. Çünkü yuganımızda içideki pastası okup geçiyor mümkün. Kışık yotken de, kurçağı yot kızıp koyganımızda hem okup geçiyor mümkün. Bunu mecburlap da tıkvalamam. Boynunu yakışılap. Eğer kokulesiyle. Bana. Mamdaqa uxachiskalarni yonidan tiqib chiqishingiz mumkin. Yonidan. Shunda qo'g'irchog'ingiz yana ham yaxshi turadi. Yonida aylantirib chiqasizlar. Masalan, shunchaki ko'rsatib beraman sizlarga tikishni. Keyin mana aylantirib hamma tomonidan uxachiskani aylantirib olaman. Flomaster tiqaman uzunroq. Keyin buni ham tiqib endi videoda qiyin bo'lsa kerak. Boshini mana orqaga qaratib qo'yibman. Mana oldi tomonga qaratib olamiz. Oldi tomonga qaratib olib bilib olamiz. Bosh orqaga oldiga qishiq bo'lib qolmasin, to'g'ri qilamiz. Mana. Mana bo'yin qismidan ichkari tomondan kiramiz. Mana petlaga ichkari tomondan kiramiz bo'yin qismiga mana. Ichkaridan kirdim. Bitta kiramiz. Bitta bundan oldim. Endi bitta buni ustidan olaman mana. Ustidan olaman. Bitta bundan ustidan oldim. Tortib to'qiymiz. Qattiq tortib olmaylar lekin bizda ham. Chunki ipi uzilib ketadi. Endi yana bo'yin qismidan keyingi petlamizga ichkari tomondan olaman. Tortaman. Keyingi petlamizga pastki tomondan, tana tomondan, usti tomondan olaman. Ko'rdinglar? Xuddi shunaqa qilib aylantirib to'qib chiqasizlar. Keyin oxirida mana mana betga kelganda shu joyini yaxshilab qotirib olamiz. Mana boshlagan joyimizni har biriga bittadan tushish kerak. Shunda petlarimiz soni to'g'ri tushadi. Bo'ynimiz ham tekis chiqadi. Mana betga yaxshilab qotirib olib, ichidan olib chiqib, bekitib yuboramiz ipini. Siz kalta ipni kesib qo'ymanglar. Mana qorin tomondan olib chiqasizlarmi, bosh tepasidan olib chiqasizlarmi, uzunroq qoldirib ipini kesib qo'yinglar. Lekin mana betida qotirib olinglar. 2 marta, 3 marta qilib.
Shuni bilaman, tushuntira oldim degan umiddaman. Bo'yin qismini xuddi shunaqa qilib qilasizlar. Aylanasiga o'sha uxachiska tuqqasizlar ham qo'g'irchoqlar boshini mahkam ushab yaxshi turadi.